Bismillahirrahmanirrahim. Biz şu paytgacha silosiy mujarradni 6 bobini o'rganib bo'ldik. 1-bobdagi fe'llar fa'ala, yaf'ilu qolipiga tushadigan fe'llar edi. Bunda mozida ayn barobari fathali, muzorida kasrali bo'lgan fe'llar edi. İkinci bobda fa'ala yaf'ulu. Fa'ala joyida qoldi, muzorida faqat ayn barobari zammaga o'zgardi. E'tibor beradigan bo'lsak, faqat ayn barobari o'zgaryapti. Uchinchi bobda fa'ala yaf'alu ham mozida, ham muzorida ayn barobari fathali bo'lib turibdi. Endi 4-chi bobimizda mozida ayn barobari kasrali, muzorida fathali. 5-chi bobda mozida ham, muzorida ham kasrali turibdi. Fa'ila yaf'ilu bobi. 6-chi bobda fa'ula yaf'ulu ayn barobari ikkalasida ham zammali bo'lib turibdi. Endi bu boblarni o'ziga xos xususiyatlari bor. Uni to'liq 4-chi Durusun Nahviya kitobidan o'rganamiz. Shunday bo'lsa-da ba'zi bir xususiyatlarini aytib o'tamiz. Arab tilida eng ko'p fe'llar mana shu 2-chi bobni fe'li hisoblanadi. Undan keyin mana bunisi. Undan keyin 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi bo'lib eng kam fe'llar mana shu 6-chi bobni fe'li hisoblanadi. Bekorga 6-chi o'rinda turgani yo'q. Demak, bularni fe'li kam. Ana endi mana shu silosiy mujarradni 6 bobini esda qoldirish qoidasi bor. Demak, faqat ayn barobari o'zgarishini bilib o'tdik. Ayn barobari nima bo'lar ekan desa, deyilsa, demak, fatha kasra, fatha zomma, fathatan, kasra, fatha, kasra, kasra, zommatan deb eslab qolishimiz kerak. Yana bir qaytaraman. Fatha kasra, fatha zomma, fathatan, kasra, fatha, kasra, kasra, dommatan deb eslab qolamiz. Shu bilan 6 bob nihoyasiga yetdi.